Aholi soni 2000 nafardan oshiq. Maktab yoshidagi bolalar soni esa 700 nafarga yaqin. Shundan 120 ta, ya'ni 1-chi hamda 4-chi sinf o'quvchilari 20 yildan buyon mana shu 2 xonali xaroba binoda o'qishga majbur. Manzil esa Qamashi tuman Langar ota ziyoratgohi tog'larda joylashgan o'rta dala qishlog'idir. Qanday biz bu yerga bolalarni o'qitamiz? Qanday bir sport zal bo'lmasa, mana maktabimizni mana qarang, oling mana uni. Mana shu maktabimiz mana shu 2 xonadan iborat. O'qishning maqli yo'q-da. Uchisimin o'qib bo'lmaydi o'rtoqlar. Shuni to'g'ri tushuninglar. Hozirgi yoz oyi, qish oylarida bolalar kela olmaydi. Kuchiklar bor, har bir xonadagi bir xonadagi 2-tadan ham kuchik bo'lsa kerak bo'lsa. 7 km. Bu yo'l o'quvchilarning uylari va maktab orasidagi masofa. Yosh bolalar esa bu yo'lni 2 soatda bosib o'tishadi. Aylanib keladi mana tog'da taydan. Daryo o'tadi. U daryoga silkib qolsa, ular pastda 7 km aynalib keladi. Maktab uchun yaqin aynalib borganga past 2 soatga aynalib boradi. 5-chi hamda 11-chi sinfgacha bo'lgan o'quvchilar qo'shni qishloq maktabida o'qiydilar. Ammo men turgan ko'prikdan qishloq fuqarolari deyarli har kuni foydalanishadi. Ammo bahor oylarida mana bu tarafdan kelayotgan kuchli selda bu yerdan o'tish tavsiya etilmaydi. Lekin maktab o'quvchilari qor yog'sa ham, tosh yog'sa ham ushbu ko'prikdan o'tishga majbur. Yo'llar yomon, simyog'ochlar esa yaxshigina yordamga muhtoj. Chetda o'tirib kuzatib turgan inson uchun bu qiyalikdan chiqish oson tuyulishi mumkin, ammo qishloqda yashaydigan fuqarolar yog'ingarchilik, ya'ni qor kunlarda nafaqat mashinada, hattoki eshak bilan ham yurisha olmaydi. Elektrositga bordim, ariza berdim, arizamni hech kim tinglamadi. Shu holat bo'lyaptimi? Kompyuter ishlatilmayapmiz hozir. Manzilga kelgan mas'ul vakillar tayinli javob aytisha olmadi. Mana shunday holat mashinani men o'zim shunday qo'yamanda, mana shu rasmiy o'chiramanda, xalq ta'lim boshqarmasiga jo'natamman. Qo'llarga narsa. Mana shu 120 o'rinda o'rniga xalq 240 o'rinni so'rayapti deb turib. Ha, shu. Ularning aytishicha qishloqdagi muammolarni yuqoridagi rahbarlar hal qilar ekan. Hech qanday bizni talabimizga javob berilmadi, qoniqmadik. 2 sinflik bo'lsa ham, 2 sinf o'qisa ham, shularni aytib qo'yishni so'raymiz. 120 o'rin bo'lsa. Yana o'sish bor bu orada. Maktabga borib kelish uchun 14 km yo'l bosib 4 soat vaqt sarflanadi. Ammo dars tanaffuslari bilan 3 soatga tugaydi. G'olib Amirov, Markaziy studiya.